dastlab davlat aktivlarini xususiylashtirish borasidagi raqamlarga e'tibor qaratamiz o'tgan 2020 yilda 1202 ta davlat aktivi besh trillion so'm xarid qiymatida savdoga chiqarildi 775 tasi yetmish trillion so'mga sotildi 639 ta investitsiya majburiyati bilan sotilgan obyekt to'liq ishga tushdi to'rt trillion so'm investitsiya kiritildi hamda 19881 ta yangi ish o'rni yaratildi 2021 yil boshidan hozirgacha esa 380 oltita davlat aktivi bir butun o'ndan ikki trillion so'm xarid qiymatida savdoga chiqarilib bir yuz sakson sakkiztasi oltmish bir butun o'ndan ikki milliard so'mga sotildi qirq beshta investitsiya majburiyati bilan sotilgan obyekt to'liq ishga tushdi va bir ming sakkiz yuz yetmish to'qqizta yangi ish o'rni yaratildi ularning sakkiz yuz yigirma sakkiz nafari yoshlar sakkiz yuz o'n ikki nafari ayollar hamda bir yuz o'ttiz to'qqiz nafari kam ta'minlanganlar hisoblanadi